siz ko'chada sang'ib yurgan daydikni ko'rganmisiz uning shavqat ila boqqan ko'zlarinichi ko'rganmisiz ko'rgansiz qo'rqqansiz hattoki undan jirkangansiz biz yetim bolalar ham ana shu day itdek bir gapmiz hamma ham bizni o'ziga yaqin qilib olavermaydi to'g'ri dunyo xudbin odamlardan iborat emas oilaparvar oilalar ham bor ular ko'pincha bolalar uyiga kelib o'z ota onasi tashlab ketgan bolalarni o'zlariga bola qilib olgan kelishadi o'shanda biz yetim yetimisirlarni holatini bir ko'rsangiz edi agar kimdir bola olgani kilar ekan degan gapni eshitsam hammadan oldin shay şey bo'lib turardim zora meni ham o'zlariga bora qilib olishsa deb biroq negadir meni emas boshqa bolani tanlashdi bir kuni chinakamiga olishmoqchi bo'lishgan birov birovga gapirganim uchunmi bilmadim yoqib olgan bo'lsam kerak olamiz bolani işte. deyishdi o'zimdayoq xursandman Qursanligimdan egasini topgan itdek oy bo'lajak oyim atrofida likkilab chopaman biroq xursandchiligim uzoqqa cho'zilmadi bolalar uyga qaytganimizdan so'ng bo'lajak otam mendan aynib qolganini sezib qoldi er xotin bir biriga nimalarndir shivirlashib xayr manzurni nasig'a qilib jo'lab qolishdi men esa hayron meni na otam bo'lmasa na onam bo'lmasa unda men kimman balki boshqa planetadan tushgandirman yo'q boshqa planetadan tushgan bo'lsam meni bu holatda tashlab ketishmagan bo'lishadi allaqachon olib ketishgan bo'lishadi Men aybim shu ekan meni bir quloqim ikkinchisiga nisbatan sal kattaroq sal sharpan sharpanqilogroq ekan shu aybim uchun o'z ota onam meni tashlab ketishgan ekan sizlardan iltimos uyga borib quloqingizga yaxshilab nazar soling rahmat qanaqa